Hamma jim. Yomon ko'rmayapmanmi? Ovoz bor ekan. Tashakkurlar обратной связь uchun. Juda yorug'lik yaxshimiz. Давайте, qizlarjonlar, yozamiz. Kim? Qayerdan? Necha yosh? Yuzim juda qizarib ketdimi? Переборщила. Ладно. Давай, qizlar, yozamiz. Kim qayerdan? Kim qayerdan? Imonichka. Sizni intizorlik bilan kutdim. Namangan. Intizorlik bilan kutganlar, salom. Namangan, salom. Turkiyaga salom. Andijon, salom. Yana Andijon, salom. Qarshi, hey. Qarshilikda dugonam bor mani Qarshidan. Eng yaqin dugonam. Bizga mendan hozir uzoqda Turkiyada yashaydi u qiz. Qo'qonliklar. Kayfiyat qalay, kayfiyat? Kayfiyat a'lo deb yozibdilar Imonichka. Surxondaryo, Rossiya, salom. Bugun juda xursandman sizni ko'rsam, hayotda yashash go'zalligini his qilaman. Surayyo, tashakkur go'zalim. Hayot haqiqatan ham go'zal, qizlarjonlar. Ishoninglar, hayot haqiqatan ham juda ham go'zal. Hamma narsa juda ham go'zal. Hayot ham go'zal, yashash ham go'zal. Siz ham go'zalsiz. Toshkentliklar, lobar, salom. Rahmat qizlarjonlar, bugun harakat qildim. O'zi bu yoqqa kelganimdan beri uncha o'zimga oro berishga, tam chiroyli bo'lishga, tam bilmayman, makiyaj, meykap qilishga ulardan ancha dam olganman. O'zimda ham xohish yo'q unaqa. Lekin qarasam juda sog'inibman. Davay dedim, hozir prямой efirim bor dedim, ozgina o'zimga qaray, ozgina chiroyli bo'ling. Yana ham chiroyli bo'ling dedim. O'zi chiroyliligimni bilaman. Yana ham chiroyli bo'lgim keldi. Sizga ilhom bag'ishlagim keldi deb o'zim go'zalligim bilan. Tak, andijonliklar, yana bir bor assalom. Ovoz bor, hamma eshityapti meni. Shahnoza. Tak, qizlarjonlar, savol bor sizga. Mavzuni yoritib beringmi? Bir mavzuni yo savol javob qilamizmi? В любом случае, agar mavzuni yoritib bersam, bir savol javob bo'ladi oxirida, lekin rahmat go'zalim, rahmat. Ko'rinishingiz zoda deb yozdilar ham go'zal bo'ling, ilmingiz ziyoda bo'lsin. Rahmat go'zalim, kattakon rahmat. В любом случае bugun savol javob bo'ladi. Mavzu haqida ko'p gapirmayman, chunki men o'zim travmalar haqida gapirishni yaxshi ko'rmayman unchalik. Programmalar haqida gapirishni unchalik yaxshi ko'rmayman. Lekin ba'zi bir narsalarni tushuntirib o'tishim kerak deb o'ylayman. Chunki odam ba'zi bir holatlarni anglash uchun tushunishi kerak ekanda nimaligini. Anglash uchun ilm kerak. O'sha ilmdan ozgina sizga tushuncha beraman. Tak, bugun mavzu travmalar, qizlarjonlar. Travmalar haqida gaplashamiz. Travmalar hayotimizga ta'sir qilishi, o'sha travmalar o'zi nima, travmalar qayerdan kelgan? Bu to'g'risida ham jonli efirga umuman tayyorganim yo'q, umuman hech narsa yozganim yo'q, hech narsa tayyorgarlik qilganim yo'q. Просто valnamda keldim. O'sha valnada nima kelsa, o'shani gapiraman bugun. Hech qanaqa vazifasiz, hech qanaqa mas'uliyatsiz, hech qanaqa javobgarliksiz keldim bugun siz bilan uchrashishga. O'zim bo'lishga keldim bugun. Men ham chiroyli bo'lib oldim deb yozibdilar, lobar. Har doim chiroyli bo'ling, har doim. Xorazmdan salom. Salom, mana Dilfuzichkam, mana eng yaxshi o'quvchilarimdan bittasi Dilfuza. Yangi yo'l Zuhra. Assalomu alaykum opajon, yaxshimisiz? Xullas, qizlar, boshlaymizmi? Qani javob tez bo'linglar. Boshlaymizmi, yo'qmi? Travmalar haqida gapirishimdan
bo'ldi, hamma anaqadan kommentariyadan menga o'tkazsin, fokusni hamma mani eshitsin. Kommentariyada biror narsaga javob yozing, biror narsaga reaksiya qoling, biror narsaga javob bering deganimni yozasiz faqat kommentariyaga. Endi hamma menga butun nimasini menga qaratsin, diqqatini, okey? Men bilan bo'ling, faqat meni o'ylang, faqat men haqimda eslang. Hozir faqat siz borsiz va men borman. Okey? Давайте travmalar haqida ozgina gaplashamiz. Qizlarjonlar, o'zi вообще travma nima, o'zi qayerdan keladi, nima u qanaqa bizga ta'sir qiladi? Chort возьми, shu travma ham jonga tegdi, shu travma ham bor. U travma вообще bilasizmi, psixologlarni marketing usuliga aylanib ketgan. No, men travmani inkor qilmayman. Travma bor. Haqiqatan ham travma bor, programma bor, dastur bor. Lekin bu narsani psixologlar, bu narsani har qanaqa psixologlar va psixologiya yo'nalishida nima qilganlar, слишком katta instrumentga aylantirib yubordi travmani. Juda ham katta instrumentga aylantirib yuborgan. Unga o'sha travmani anaqasidan oti nima, ma'nosidan kattaroq ma'no berib yuborgan travmaga. Travmani agar rostini aytsam, inson kuchli bo'lsa, agar ruhan va qalban kuchli inson bo'lsa, ongi kuchli bo'lsa, travmani bundoq qilib yo'q qilsa bo'ladi aslida. Просто travmaga ishonishni to'xtatish kerak. Travma haqida unutish kerak. Tushunasizmi? Da, albatta ular baribir bizning hayotimizni boshqaradi. Da, albatta ular bizning hayotimizga baribir ta'sir qiladi. Bu xohlasangiz, xohlamasangiz ta'sir qiladi. Lekin siz qaror qilgan kuningizda, siz qaror qilasiz-ku, bo'ldi, meni boshqa travmalarim yo'q. Bo'ldi. Meni boshqa boshqaruvchi programmalar yo'q, meni boshqaruvchi holatlar yo'q deganingizda, u narsalar siz tomonga, sizni foydangiz tomonga qarab ishlashni boshlaydi. Men o'zi ko'pchilikka aytaman, mana shu kursimizda bizning asosiy birinchi o'rganadigan narsamiz, kursdan oldin tayyorgarlik bor bizda. Kurs boshlanishidan oldin tayyorgarlikda aytaman, qizlarjonlar, iltimos sizlardan hayotingizda muammolar, har qanaqa travmalar, har qanaqa o'zinglardagi kurashlar, ichki kurashlar borligini unuting. Unuting deyman. O'sha narsani shunchaki unuting borligini. Borligini unuting-da, fokusingizni foydangizga qarating. Bo'ldi qilinglar. Zararinglarni o'ylayverishdi. Da, bu narsani o'ylash kerak, bu narsani xayolda turish kerak, bo'lish kerak, bu narsani bu narsaga yechim topish kerak. Ya'ni fokus. Voy, mana o'sha travmam bor ekan, voy, men dasturim bor shekilli, men qayta qarz bo'laman va qayta ajrashaman, qayta meni aldashadi, qayta menga xiyonat qilishadi, demak men dasturim bor yurgandan ko'ra, fokusingizni yechimga qarating. Qachonki bizning yo'nalishimiz o'zgaradi-ku. Bu yo'nalish agar ta'kiddan, travmani ta'kididan, dasturni ta'kididan, menda travma bor ekan, menda dastur bor ekandan uni yechimiga qaratilsa, o'shanda yechim keladi. Men travmam bor, men dasturim bor qilib yursangiz yuraverasiz. Yechim ham kelmaydi, hech qanaqa muammo ham hal bo'lmaydi, natija ham bo'lmaydi. Qachonki siz men boshqa u travmalarim orqali, u dasturlarim orqali boshqarilmayman deganingizdagina yechim keladi. Yo'l ko'rinadi. O'sha travmadan, o'sha muammodan qutulish yo'li ko'rinadi. Tushunasizmi? Biza toki muammolarda qovurilib yuraveramiz. Nafaqat travmalar haqida gapiryapman. Men butun hayotiy muammolar, sinovlar, qanaqa holatlar o'shalar haqida gapiryapman. Toki o'shani sog'lig'imiz yomonligiga, toki o'sha ichida qovurilib yuramiz, u narsa tugamaydi. U narsa tugamaydi, ishoninglar. Keyin вообще bu narsada bizga eng muhim narsa yaratgan bilan bo'lgan munosabatimiz. Hayot yashash davomida bizani boshqaruvchi narsalar haqida gapirganman. Bizani boshqaruvchi narsalardan eng kuchlisi bu yaratgan bilan bo'lgan munosabat. Men o'zi ko'p aytaman. Bizda muammo bormi hayotimizda? Munosabatda muammo bormi? Sog'liqda muammo bormi? Pulda muammo bormi? O'zlik bilan ham samootsyenkada muammo bormi? Bo'ldi. Любой narsada muammomiz bormi? Bormi muammo? Hayotingizda muammo bormi? Farqi yo'q u muammo qanaqa bo'ladi hayotingizda. Bo'ldi, tashxis ikkitagina faqat. Ikkitagina tashxis bor. Uni sababi faqat ikkitagina narsa. Qizlar, men bu narsani ko'p aytganman. Men darsimda qatnashganlar уже bu narsani bilish kerak, biladi. Ikkitagina tashxis bor. U tashxisni birinchi sizni o'zligingiz bilan munosabatingiz noto'g'ri. Bu noto'g'ri o'zligingiz bilan munosabatingiz. Munosabatida xato bormi? Munosabatda qadrsizlantirish bormi? Bilmayman, eringiz ichadimi, chakadimi, bilmayman, harom pul topadimi, farqi yo'q. Siz o'shani ko'ryapsiz, siz o'shani kuzatyapsizmi? Demak, sizning o'zligingiz bilan muammo bor. O'zligingiz bilan muammo bor, qizlarjonlar. Ishoninglar. Ikkinchi narsa bu yaratgan bilan bo'lgan muammo.
Yaratgan bilan munosabatdagi muammo. Bu bizani hayotda o'yini kursimizni asnovasi. Biz birinchi o'sha narsani to'g'rilaymiz. Birinchi navbatda o'sha narsani to'g'rilaymiz. O'sha haqidagi aqidalarimiz, o'sha haqidagi ustanovkalarimiz, o'sha haqidagi qarashlarimizni o'zgartiramiz. Hayot haqidagi qarashimizni o'zgartiramiz, e'tiqodimizni o'zgartiramiz hayot haqidagi. Bu eng asosiy narsalardan bittasi, mana shu ikkita narsa. Xudo bilan munosabat deganda men dinni nazarda tutayotganim yo'q. Iltimos adashtirmanglar bu narsani. Din boshqa narsa. Din bu bilan o'sish etapimizni qaysidir etapi, yuqori etaplardan biri. Bir qachon bizda tafakkur ochilsa, biz dindan ilm bilamiz. Qachon ketamiz? Din bu alohida narsa, alohida ilmda. Men yaratgan deganda iminni yaratgan, bu narsani ko'p misol keltiraman. Men yaratgan deganda iminni resursi nazarda tutaman, va borliqni nazarda tutaman. Va hozir juda modni bo'lib ketgan, vселенная degan gap. O'shani nazarda tutaman. Yaratgan, borliq. Va u yaratgan bizada. Bizning ichimizda. O'sha yaratganning zarrachasi bizada. Qarasha, u yaratgan nima? U yaratgan, aytaylik, siz telefonsiz, siz. Telefonni zaryadi tugaydi, to'g'rimi? Zaryadi tugaydi. Biza, ya'ni energiyasi tugaydi. Mana siz telefonsiz. Sizni energiyangiz tugaydi, to'g'rimi? Energiya tugaganda nima qilasiz? Zaryadchikka olasiz, telefonni zaryadga qo'yib energiya olasiz, to'g'rimi? Zaryad olasiz, to'g'rimi? Qarasha, o'sha energiyani qayerdan olasiz? Tokdan olasiz, to'g'rimi? O'sha rozetkadan. Ana o'sha rozetkani biz yaratganga o'xshatib bo'ladi. Astag'firulloh, просто misol keltiraman. O'sha rozetka bor-ku, o'sha rozetka resurs o'sha. Ana o'sha yaratgan hisoblanadi. Sizga kuch beradigan narsa yaratgan. Yaratgan bilan munosabatda juda ham ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan narsa, o'sha resursga siz nima nom berasiz? Qanaqa sifati bor o'sha resursingizni? Qanaqa sifati bor? O'sha sifatni aniqlab oling. O'sha biz bilamiz, Asmaul Husna davaydi dinga boramiz. Chunki bizda din aqidalari juda ham kuchli. Biz yaratganni faqat Alloh orqali ko'ramiz. Qarasho, dinga boramiz. Asmaul Husnada tam yaratgan 99 ta sifati bor. O'sha 99 ta sifatdan o'zingizga eng keraklisini, eng yaqinini tanlab oling-da, o'shani ongingizga singdiring. Onga qanaqa singdiramiz? Onga biz takrorlash orqali singdiramiz. Bugun bitta qizimiz bilan diagnostika o'tdim. Xudo xolisa juda ham nazarda qilamiz. U qizim, u juda ham nazarda qilaman, u qizimiz bor bizning oramizda. Men o'qishi, dars qilishi, 21 kun nimadir takrorlashi, 66 kun nimadir qilishi yomon ko'raman debdilar. O'zlari magistraturaga topshirmoqchilar, institut bitirganlar, magistraturaga topshirmoqchilar o'zlari. Bu yerda nima holat bor, qizlarjonlar? Mana bizda hozir travmalarga ham tushuntirib beraman. Просто travmaga kirishib bo'laman hozir. Mana bizda ong osti bor va ong bor. Men darslarimdan o'sha bilib oldingiz, bizning butun hayotimiz 80%, 90% ni ong ostimiz boshqaradi. Nima uchun ong ostimiz boshqaradi? Agar men sizga buni dindan, ya'ni energetikadan tushuntirib bersam, bizga yaratgan sinov jo'natadi. Bizga yaratgan sinov jo'natadi. O'sha sinov jo'natgan sinovni siz o'ylaysiz, yaratgan bekordan bekor jo'natadi deb o'ylaysizmi? Yaratgan shunchalik tiran deb o'ylaysizmi? Siz bilan o'ynash uchun bu dunyoni yaratgan deb o'ylaysizmi? Tepada o'tirib olib, qani, mana shu bandamni mana qilib sinab ko'raychi, qanaqa tutar ekan o'zini. Qani, iymonini sinab, iymon sinaladi, albatta sinaladi. Iymon, e'tiqod albatta sinaladi. Har bir narsa sinaladi albatta. Lekin sinovlardan asosiy maqsad u emas. Sinov sizga qachon keladi? Qachon sizda bo'lsa agar shu sinov kelishiga sabab bo'lsa agar, shunda keladi sinov. Buni bilamiz, to'g'rimi? Bu haqida o'zim gapirib bo'lganman. Buni hammamiz bilamiz. Qarasho, sinov keldi. Siz har sinovda o'sasiz. Har sinovda o'sasiz, to'g'rimi? Sinov aynan shuning uchun kelgan. Sinov maqsadi shu. Sinov maqsadi sizni o'stirish. Sinash bo'lsa ham даже agar sinash orqali nima qiladi sinov? Xo'p, siz iymoningizni yaratgan sinamoqchi. Xo'p, siz ichingizda hech qanaqa muammo yo'q, hech qanaqa problema yo'q, hech qanaqa anaqa yo'q, travma yo'q, lekin yaratgan sizni iymoningizni sinamoqchi. Okey, o'sha sinalgandan keyin nima bo'ladi? Siz baribir o'sasiz. Siz baribir o'sha o'zingizni e'tiqodingizga, o'zingizni holatingizga bo'lgan atsenkangiz bor. Bahoyingiz oshadi. Tushunasizmi? O'shanga men aytmoqchi bo'lgan gapim, siz baribir o'sasiz. Xohlasangiz buni borliqqa qo'liga qo'yib bering. O'sha vселенныйni qo'liga qo'yib bering yoki ayting Allohga nimasiga
Alloh yaratgan o'sha sistemaga qo'yib bering va sinovlar orqali o'sing. Og'riq bilan, bilmayman, har qanaqa azoblar bilan o'sing xohlasangiz. Xohlasangiz, bu tanlov bor sizda, qarang. Bu tanlovni yaratgan bizga bergan. Xohlasangiz, ilm oling, tafakkur qiling, kuzatuvchi bo'ling va hayotingizni o'zingiz o'zgartiring. Va buning uchun haqiqatan ham ilm kerak. Nafaqat ilm kerak, u ilmni olib hayotga tatbiq qilish, joriy qilishni bilish kerak. Qanaqa o'sha olingan ilmni, хорошо, mana Samarqand haqida gapirildi-da. Samarqand, okey. Samarqandni yuqoriga ko'tarish uchun biz Samarqandni yuqoriga ko'tarish haqida unutishimiz kerak. Okey, uni qanaqa unutamiz? O'sha unutishni qanaqa unutish kerakligini, qanaqa fokusni Samarqanddan olib bu yoqqa bizga o'zimizga kerakli tomonga qaratishni bilishimiz kerak, to'g'rimi? Uning uchun nima kerak? Uni bilishimiz uchun nima kerak? Uni qilish yo'llarini bilishimiz kerak. Uni qilish yo'llarini bilishimiz kerak. Uni qilish yo'llarini uchun, uni qilishni o'rganish uchun bizga 21 kun kerak bo'lsa 66 kun bu narsani qilishimiz kerak. Nima uchun 21 kun, 66 kun qilishimiz kerak? Chunki aynan 21 kun yoki agar chuqurroq qiladigan bo'lsangiz 66 kun qilgandan keyin sizda odat shakllanadi. Odat shakllangandan keyin, bu odat shakllanish degani bu yangi neyron aloqalari degani. Sizning miyangizda yangi neyron aloqalari shakllanadi. Tushunasizmi? Shaxsan men hayotimni sportsiz tasavvur qila olmayman. Da, orada bo'ladi sport qilmagan kunlarim. Tam orada 1-2 kun tam sport qilmasdan sport o'tkazish mumkin. Lekin uni ham ongli ravishda o'zimga ruxsat berganimda qilaman. Bugun dam olaman. Bugun dam olgim keldi. Ongli ravishda niyat bilan qilaman. Okey, хорошо. Bizga вообще o'zi 21 kun, 66 kun nima uchun kerak qilish? Nafaqat bizda u narsani miyamizda yangi neyron aloqalarni yaratish uchun yoki yangi bir qanaqadir привычка yoki odat shakllantirish uchun kerak. U bizani ichki dasturlarimizni o'zgartiradi. Siz hayotingizni mana o'tiribmiz, o'tiribdi, mijoz oldinda o'sha qiz oldinda o'tiribdi, men uchun mijoz deylik, o'tiribdi. O'sha qizning ahvoli charchagan o'sha hayotdan. Хорошо, sen hayotingni o'zgartirish uchun nima qilyapsan, nima qilmoqchisan desam, yo'q, men dars qilishni yomon ko'raman deydi. Okey, bo'lmasa yuravering. Yuravering, xuddi shunaqa, sizda ham xuddi shu narsa bor. Yuravering bo'lmasa. Biza sizga hech kim sizga baribir qanaqa bu narsani qilish, qanaqa o'sha holatga kelish etapma-etap bera olmaydi. Bunaqa prямой efirlarda. Siz prямой efirlarda qatnashyapsiz, siz har qanaqa intervyularda qatnashyapsiz, siz har qanaqa harakat qilasiz o'zingizni nima qilishga. Lekin qadam emas bu, tushunasizmi? Bu yerda hech qanaqa retsept yo'q. Siz doktorga borasiz, doktor sizga kasalligingizni aytadi, deb qo'lingizga mana retsept tuzal deb retsept beradi, to'g'rimi? O'sha retseptni men sizga bu yerda bera olmayman. Yo'q, u retsept baribir bo'lmaydi. Sizga baribir основа berilmaydi, baza beriladi. Tushunasizmi? Travmalar ham, misol uchun travma dastur va programmalar siz prosta intensiv ko'rishingiz bilan yoki ochiq darslarni ko'rishingiz bilan davolanadigan narsalar emas. Ularga boshqacha podxod kerak. Travmalar o'zi nima? Travma bizning o'sha 1 yoshimizdan 7 yoshimizgacha shakllanadigan dasturlar bular. Aslida travma deb nomlangan, bu travma emas aslida, bu dastur va programmalar. Nima bo'lgan o'sha dastur va programma? O'sha travmalar shakllanayotganda, travma deymiz. O'shalar shakllanayotganda nima bo'lgan? Siz qanaqadir qaror qilgansiz o'sha yerda. O'sha qarorlar shakllantiradi dasturni. O'sha qarorlar sizni miyangizda qanaqadir neyron aloqalarni yaratib, o'sha neyron aloqalari sizni butun vujudingizga ta'sir qilishni boshlaydi. Vujudingizga ta'sir qilgandan keyin u hayotga ham ta'sir qilishni boshlaydi. Sizni hayotingizni ham o'zgartirishni boshlaydi, tushunasizmi? Siz menga muammolaringizni aytaverasiz. Например, mana bunaqa muammoyim bor. Kirdi, hammasi kiradigan joyiga dabdalasi chiqdi, hayotimni qarzi ichiga botib yotibman, erimdan yana ajrashyapman, munosabatlarim, mana bugun savol berdim, mana shunaqa javoblar ketdi. Munosabatlarim jar yoqasida. Bilasiz, ko'rib turibsiz muammoni. Men sizga yechim taklif qilman, kimdir sizga yechim taklif qildi, lekin siz bormayapsiz o'shanga. Mani maqsadim sizni hozir mani maqsadim nima desam bo'ladi? Sizga nimadir sotish yoki nimadir qilish emas, lekin azizlar, ishoninglar.
hayotda bir narsaga erishish uchun nimadir qilish kerak. Va mana ko'pchilik so'rayapti, skidka qilib bering, keltirib bering. Qilmayman qizlarjonlar, man skidka qilmayman. Mani kursimni narxi aslida $1000. Va keyingi patoklarimizda narxi undan ham oshadi. Qilmayman, mendan skidka so'ramang. Hech qachon aslo mendan skidka so'ramang. Kurslarim narxi oshsa oshadi, lekin tushmaydi narxi. Chunki avvalambor bu nima, mana misol uchun skidka so'rayapsiz, podarka so'rayapsiz ko'pchiligi. Podarka so'rayapsiz. O'sha narsa nima? Bilasizmi? O'sha narsa nima uchun skidka so'rashingizga to'g'ri kelyapti? Nima uchun sovg'a qilishimni, tekin berishimga nima qilyapsiz? Chunki siz o'zingiz hali tayyor emassiz. Agar siz tayyor bo'lganingizda sizning imkoniyatingiz bo'lardi. Nimaga ko'p psixologlar puli yo'q, sharoiti yo'q, imkoniyati yo'q, qizlarimizga imkoniyati yo'q, odamlarga ahamiyat bermaydi. Chunki imkoniyati yo'q insonlar hali o'zi tayyor emas. Onga hali tayyor emas qabul qilishga. Onga tayyor bo'lganda imkoniyat keladi o'zidan o'zi. Ikkinchi bitta narsa o'zingizga ruxsat berish. Ruxsat bering o'zingizga. O'zingizga ruxsat berishni o'rganing. Men hozir darsimizni mani fazoyimda bo'layotgan dolzarb muammolarni ko'tarish bilan boshladim. Aybga buyurmaysiz. Bu haqiqatdan ham nima narsa bilasizmi? Bu javobgarlikka ololmaslikda. Javobgarlikka ololmaslik, o'ziga ruxsat bera olmaslik. Biz javobgarlikka olmaganimizdan keyin ruxsat ham bera olmaymiz o'zimizga. Biz xohlayapmiz, vayrasi ham xohlamayman, kursingizni olishni xohlamayman, kursingizni o'qishni, lekin tayyor emassiz. Men sizga oddiy misol aytib beraman. Qizlarjonlar. Mana travmalarni aniq shu yerda nimaligini tushunib olasiz hozir. Travmalar bu bizning nafaqat hayotimizni buzadigan narsalar, bu bizning o'zimizning ichki holatimizga ta'sir qiladigan narsalar. O'zimning hayotimdan oddiy misol. Men anchadan beri ozishga harakat qilaman. O'zimdan roziman juda ham. Men roziman degani yo'q. Aslo. O'zimdan juda ham roziman. O'zimni juda ham yaxshi ko'raman va o'zimni juda ham chiroyli bo'laman. Lekin biz hamisha yana ham yaxshiroq bo'lishga intilamiz. Nafaqat tashqi ko'rinishda, balki ichki ko'rinishda ham, ruhiyatda ham, qalbimizda ham hamisha biz rivojlanishda bo'lamiz, to'g'rimi? Xuddi shunaqa men ham ozgina vес tashlashni xohlayman. Anchadan beri xohlayman bu narsani. Bu o'tgan safarda bo'lgan narsa, bu o'tgan safarimda bo'lgan narsa. Xohlayman shu narsani, lekin hech ozolmayman. O'sha har doim bir xil kiloda turaman. Agar sal dietamga ahamiyat bermasam, agar sal ovqatlanishimga ahamiyat bermasam, nabrot semirib ketaman. Xullas, men ozishni xohlayman, badanimda ozgina selulitlarim bor, selulitlarimni yo'qotishni xohlayman. Keyin bir o'tirdimda o'zim bilan suhbatlashdim. Хорошо, Ari, sen ozishni xohlaysan. Qanchaga ozishni xohlaysan? Men o'zimga o'zim aytmanman. 4 kilo, 5 kiloga ozishni xohlayman. 4 kilo, 5 kilo yetadi menga. O'sha 4 kilo, 5 kilo oshsam, selulitlarim ham ketadi, badanim ham chiroyli bo'ladi, bilaman o'zim. Okey, sen 4 kilo, 5 kilo oshsang, qanaqa bo'lasan? Nima qilasan o'zganing bilan? O'sha yerda xayolimga bilasizmi, sraz nima keldi? Banliklarda yurish keldi xayolimga. O'zi to'g'risini men safarga borganda asosan uncha kiyim olmayman. 10-15 ta kupanlik olaman, ustidan rubashka olaman, oyog'imga slansa olaman, ochkimni olaman, bo'ldi. Va albatta bu holat asosan uzoq sharq mamlakatlarida bo'ladi. Dubay, Turkiyaga borganda bu narsani qila olmayman, lekin dam olishga kelganda mana asosiy kiyimim kupanlik. Va o'sha kupanlikda yurganimda o'zimni prям boginyaday his qilgim kelar ekan, оказывается. Shunaqa narsa kelar ekan xayolimga, tushunasizmi? O'sha kupanlikda yurganimda o'zimni eng chiroyli his qilgim kelar ekan, оказывается. Keyin o'ylab qoldim. Хорошо, sen shu kupanlikda yursang, okey, yurasan kupanlikda. Aslan e'tiqodingchi? To есть, men o'zimni xohishim, shaxsiy xohishim, bu meni xohishim, nafsimni xohishi, men kupanlikda yurishni xohlayman, lekin menda ong ostida e'tiqod bor. E'tiqod degan programma bor. Men agar hattoki o'zim xohlaganday selulitdan xalos bo'lib, o'zim xohlaganday ossam ham, baribir unaqa yurishni o'zimga ruxsat bera olmayman. Yuraman kupanliklarda, yurmayman emas, lekin ochiq-sochiq yura olmayman. Meni ongim, meni nafsim ko'rsatib berayotgan narsa, men o'sha kupanliklarda bemalol ochiq-sochiq yurishni ko'rsatib beryapti. Meni ongim, meni nafsim ko'rsatib beryapti bu narsani. Lekin ong ostimda dastur bor, e'tiqod bor. Aynan o'sha dasturim, o'sha e'tiqodim meni ozishga qo'ymayapti.
Qancha dieta qilmang, baribir kerak emas paytda qornimni ochtiradi. Qancha harakat qilmang, baribir nima bo'ladi, o'sha ozmasligimga sabablar beraveradi, tushunyapsizmi? O'sha e'tiqodim meni ozishimga qo'ymaydi. Tushunyapsizmi shu narsani? Mana dastur shunaqa narsa. Dastur degani bu faqatgina sizni hayotingizga ta'sir qilib, sizni bilmayman, anaqangizga nima, sizni qarzlarni ichiga solib tashlab, sizni muammolarni ichiga solib tashlash emas. Biz hayotimiz oxirigacha o'zimiz ustimizda ishlaymiz. Baribir ishlaymiz. Siz hozir mendan o'tasiz, mendan o'qiysiz, mendan o'tasiz yoki mendan dars olasiz, mendan nimadir olasiz, keyingi odamga borasiz baribir. Biz o'zimizga kerakli narsani vaqtida olishni bilishimiz kerak. Sizni hozir menga qalbingiz sifatim demay mendan oladigan narsangiz bor. Biz ba'zan bitta kursda bitta so'zni eshitish uchun olamiz, bilasizmi shuni? Bitta so'zni eshitish uchun olamiz. Yurak jiz qilgan joyga har doim borishni o'rganing. Shaxsan men o'zim har doim o'sha narsani quloq solganman. Yuragim jiz qilgan joyga borganman va prosta kursni sotib olib o'qimagan kurslarim ham bo'lgan. Yuragim jiz qilgan kurs sotib olganman, lekin o'qim kelmagan. Unaqa narsalar ham bo'lgan. Men sotib olgan kurslarning eng arzoni $1000 bo'lgan. O'shanga nima desam bo'ladi? Biz o'zimiz rivojlanishimiz yo'limizda, rivojlanishni xohlaymiz, siz hayotingizni o'zgartirishni xohlayman deb o'tiribdi bugun mana shu to'rimdagi diagnostikaga kelgan qiz. O'zgartirish xohlayman, o'zimga ishonchimni oshirish xohlayman deyaptilar-da, lekin "Хорошо, nima qilasiz buning uchun?" desam, "Yo'q, qilolmayman" deyaptilar. "Qilmayman, yomon ko'raman o'qishni" deyaptilar. 21 kun qilishiga ishonmayman deyaptilar. Lekin ishoning, 21 kun qilganda, 66 kun qilganda bizani ongimiz o'zgaradi. Ongimiz o'zgargandan keyin ong ostimiz o'zgaradi. Qizlarjonlar, hammangizga ma'lum, men hozir ikkita sposob bilan davolayapman. Birinchisi meni kursda men psixologiya orqali davolayman. Bundan tashqari gipnoterapiya bilan ham shug'ullanaman hozir. Ikkalasining farqi nimada? Hamma psixologlar qiladigan ish nima qiladi? Bizning hayotimizni ong osti boshqaradi. Bizning hayotimiz sifatini ong osti opredelyasiya qiladi. Psixologlar nima qiladi? Hozirgi psixologlar sizni ongingizga ta'sir qiladi. 21 kun nimadirlarni qildiradi, 66 kun nimadir qildiradi deb ongingizni o'zgartiradi. Lekin u ong hali qalbga tushmagan. U yo'q xohish, u ongdagi aql, hissiyoti hali yo'q. Misol uchun aqlingiz biladi, ertalab voqli turish yaxshi, aqlingiz biladi sport qilish yaxshi, aqlingiz biladi to'g'ri ovqatlanish yaxshi, lekin qilolmayapsiz buni hali. Qilolmayapsizmi? Demak, hali ong osti qabul qilmagan uni. Ong osti degani o'sha qalb. Ong osti imini bizani hissiyotlarimizni boshqaradi, bizani harakatlarimizni boshqaradi, bizani emotsiyalarimizni boshqaradigan narsa ong osti. Siz faqat aqlan bilasiz. Siz faqat aqlan bilasiz u narsani to'g'riligini, lekin hali u ong ostiga o'tmagan. Siz hayotingizda qilolmayapsizmi? Demak, ong ostida hali u narsa yo'q. Tushunyapsizmi? Nima qiladi psixologlar? Psixologlar o'sha singdiradi, ongni o'zgartiradi, ongni o'zgartirish orqali uni ong ostiga singdiradi psixologlar. Psixologlarning ishi shu. Men kursimda aynan shu metod qo'llaniladi. Aynan shu metod qo'llaniladi. Faqat singdirish usuli hammada har xil. Singdirish usuli hammada ham har xil. Hammaning metodi har xil. Kimdir tezroq singdiradi, kimdir og'irroq singdiradi, kimdir har xil. Hammada har xil metodlar bor. Tushunyapsizmi? Endi gipnoterapiya nima? Gipnoterapiya bu sizni ong ostingizga ongingizni o'chirib, ong ostingizga to'g'ridan to'g'ri kirish. Ong ostingizga kirib, o'sha sizni o'sha programmangizni nima qilgan, programmangizni yaratgan o'sha dastur bor-ku, o'sha neyron aloqalarini o'zgartiradi. O'shani yashab, qayta yashab, uni boshqa ssenariy yoqqa kirgizadi. Ya'ni boshqa dastur kirgizadi. Ssenariysini o'zgartiradi o'shani. To есть siz gipnoterapiya seanslaridan keyin o'zingizdan o'zingiz oldin yaxshi ko'rgan narsalaringizni yomon ko'rib qolasiz, oldin yomon ko'rgan narsalaringizni yaxshi ko'rib qolasiz, oldin jahlingiz chiqadigan joyda jahlingiz chiqmay qoladi boshqa. To есть siz o'zingizdan o'zingiz buni anglamagan holatda o'zgarasiz. Gipnoterapiya shunaqa narsa. Va men faxrlanaman gipnoterapiyani o'rganayotganim uchun. Gipnoterapiya u siz o'ylayotgan lo'lli qiladigan narsa yoki sahnalarda qilinadigan narsa emas. Yana bir bor takrorlayman bu narsani. Endi qizlarjonlar, travmalar вообще nima? Travmalar qanaqa shakllanadi bizda? Qanday paydo bo'ladi travmalar? Travmalar bizda faqat hissiyot va emotsiya orqali, qattiq hissiyot va emotsiya orqali muhrlanadi.
Bizani ongi ostimizda, men darsimizda bu narsani tushuntirib berdim. YouTube'dagi ochiq darsimizda bizani ongi ostimizda video kamera bor. Video kamera bor. O'sha video kamera hech narsani unutmaydi. Ya'ni ong osti hech qachon hech narsani unutmaydi. Hech qachon. Kamar. Hech qachon hech narsani unutmaydi. Ong ostida kamera bor. Faqat u video kamerachi faqat tasvirlarni ovozlarni yozolmaydi. U hissiyotlarni yozib oladi, ta'mlarni yozib oladi. Siz qilgan hidlarni ham yozib oladi. Faqat shunaqa kamerada. U kuchliroq, tushunasizmi? Va u nima qiladi? O'sha siz hayotingiz davomida yozayotgan narsalarda qattiq hissiyot bo'lgan joyda, siz qanaqadir qarorlar qilgan joyda yangi neyron aloqalari yaratadi. Tushunasizmi? O'sha qanaqadir nomli yangi neyron aloqalari yaratadi va o'sha neyron aloqalari orqali sizni butun tanangizga ta'sir qiladi. Bizani kamertonimizga ham ta'sir qiladi, bizani hayotga qarashlarimizga ham ta'sir qiladi, bizani hidlarni yaxshi ko'rishimiz, qanaqa hidlarni yaxshi ko'ramiz, qanaqa parfyumlarni yaxshi ko'ramiz, hatto shularga ham ta'sir qiladi. Tushunasizmi? O'shanga ong osti bu juda quvvatli narsa. Ong ostini bilan ishlashni bilish kerak. Ong ostini o'zgartirishni bilish kerak. Buning uchun men sizga eng zo'r instrumentlardan bittasi, eng foydali instrumentlardan bittasi hayot o'yini kursini taklif qilaman. Hayot o'yini kursini kimlar sotib olgan? Qani javob beringchi? Kimlar bor biz bilan? Bizning jamoamizda hayotini o'zgartirishga, o'zini o'zgartirishga qaror qilganlar jamoasida kimlar bor sizlarning ichingizda? Alhamdulillah. Hamjimmi? Hech kim yo'qmi? Хорошо. Biron bir savollar bormi, qizlarjonlar? Savollar bo'lsa marhamat. Zuhro qiz bor ekan. Xush kelibsiz go'zalim. Feruza Qahramonova, niyat bor ustoz. Eng muhim shu narsa qizlarjonlarim. Niyat bo'lsa hammasiga yetkazadi yaratgan. Borliq yetkazadi. Lobar bor ekanlar. Yana kim bor qizlarjonlar? Dilfuzichka siz bo'lmaydi-ku. Iroda bor ekanlar. Mashallah. Kurs sotib olishingizni qaramasdan baribir jonli efirda qatnashyapsiz. Xursandman qizlarjonlar. Assalomu alaykum. Men katta qarzdorlikdaman. Qanday chiqsam bo'ladi? Katta qarzdorlikdan chiqish uchun o'zingizga qiling investitsiya. Investitsiyani o'zingizga qiling. Tak Zamira ham bor ekanlar. Aisha, men yangiman. Nima deganingiz men yangiman? Aisha, siz kirdingizmi? Kursga bormisiz? Kursda jamoamizda bormisiz? Qizlarjonlar, xudo xohlasa yaqinda kursdan jonli efir o'tkazamiz. Xudo xohlasa hamma bilan bir tanishib chiqamiz. Savol bor, nimaga meni tez yaxshilik qilganlarim yomonlik qaytarishadi? Chunki siz nimadir kutasiz ulardan, Dilfuz. Siz balki buni o'zingiz anglamassiz, kutasiz ulardan nimadir, yoki ularni sizni tan olishini xohlaysiz. Voy, Dilfuza qanaqa yaxshi qizlar, qanaqa yaxshi ayollar, qanaqa zo'r ayollar deyishini kutasiz balki. Niyatingizga ahamiyat bering. Kimdirga yaxshilik qilayotganingizda niyatingizga ahamiyat bering, Dilfuza. Qaysi niyatda qilyapsiz o'sha yaxshilik? Usmonova Iklima. Katta qarzdorlik qizlarjonlar, qaranglar, pul o'zi nima? Pul bizani yakuniy energiyamizda. Ya'ni biza o'zimiz bilan munosabatni to'g'rilaganimizda, yaratgan bilan bo'lgan munosabatni to'g'rilaganimizda, pul bu yakuniy. Sizni holatingizga qarab, sizni hajmingizga qarab keladi pul. Tushunasizmi? Agar siz haqiqatan ham pul bu eng asosiy yakuniy mukofot, tushunasizmi? Agar siz haqiqatan ham hadeb qarz ichiga kirayotgan bo'lsangiz yoki qarzdorlik ichida bo'lsangiz, o'zingizga qarang. O'zingizda noto'g'ri qanaqadir dasturlar bor, o'zingizda qanaqadir ustanovkalar bor, o'zingizda qanaqadir bor, точно bor. Siz pulda qarzdorlikka kiryapsizmi? Qarzdorlikka kiryapsizmi? Хорошо.
Men sizga, например, aytaman, keling diagnostikaga. Diagnostikamiz narxi, например, aytaylik 550 ming so'm. Siz 550 ming so'm bilan 550 ming so'm aytishingiz mumkin. Men hozir shuni qarzdorligim bor, 500 diagnostikaga kela olmayman. Qarasha, o'sha qarzdorligingizni 550 ming bilan hal qila olasizmi? O'sha 550 ming so'm sizni qarzdorligingizni hal qiladimi? Ya'ni kamaytiradimi qarzingizni? Yo'q, kamaytirmaydi. Lekin sizdagi muammoni hal qilishi mumkin shu narsa. Men sizga hozir muammoingiz nimadaligini bilmasdan turib sizga hech qanaqa maslahat bera olmayman. Qarzdorlik bu og'ir narsa, qizlarjonlar. Men bera olmayman maslahat. Bilmayman qaysi tarafda sizda muammo bor, qanaqa dastur bor, qanaqa muammo bor, qat'iy bilmayman sizga qanaqa maslahat berishni. O'zlarim qarzdorlik bormi, demak sizda muammo bor. Bu 100% sizda muammo bor. Siz avval o'zingizni davolang. Siz hozir qarzdorligim bor deysiz, ya'ni misol uchun men o'zimda bo'lganda bu narsa. Biznesimda muammo bo'lgan, qarzga kirib ketganman. Qarzga kirib ketib, keyin yana yangi biznes boshlaganman. Bu qarz yopish uchun yangi biznes boshlaganman. U biznesim ham kirgan. Chunki muammo o'zimda bo'lgan. Hozir siz men yangi biznes boshlang, baribir bu narsa takrorlanadi, tushunasizmi? Qarzdorlik bu programma, qizlarjonlar. Qarzdorlik bu programma. Qutulish xohlaysizlarmi? Hayotinglarni yaxshilash xohlaysizlarmi? Hayotinglarni o'zgartirish xohlaysizlarmi? Harakat qilinglar. O'zinglarni o'zgartiringlar, o'zinglarni. Lekin dim kuchli menga qarshilik angladim. Sizni gaplaringizdan mana mehribon bo'lishi va hammaga yaxshi ko'rinishi rol o'ynar ekanman, shuni angladim. Da qizlarjonlar, Dilfuza, sizda yaxshi qiz nimasi bor-da, hali ham yaxshi qiz programmasi bor. O'sha yaxshi qiz programmasidan chiqishingiz kerak, o'zlarim. Yaxshi ayol, yaxshi inson programmasidan chiqishingiz kerak. Nimaga hammaga yordam bergim kelaveradi, maslahat beraveraman. O'zim erim bilan отношениям yomonlashyapti. Maslahat beraverish, o'sha maslahat berayotganingiz aslida o'zingizga beryapsiz o'sha maslahat. Maslahat beraverish nima? Bu qanaqadir programmangizni himoyalash. O'zingizni aqlli ko'rsatish, o'zingizni tan bilmayman, o'zingizni kimligingizni isbotlashga harakat qilasiz. O'sha dasturlaringizga yo'q, men aslida aqlliman, yo'q, men aslida kuchliman, yo'q, aslida men maslahat bera olaman insonlarga deyapsiz. To'xtatinglar maslahat berishni. Bermanglar maslahat, hech kimga maslahat. So'ramagan insonga hech qachon hayotingizda maslahat bermanglar. U bergan maslahatinglar zararga hajsiz bo'ladi. Birinchi meditatsiyada yig'ladim, bo'lmadan o'zimni quchoqlab yig'ladim. O'zingizga qaytasiz, o'zlar. Bu zo'r narsa, juda ham zo'r narsa. Вообще meditatsiyada yig'lash bu zo'r narsa, juda ham ajoyib narsa. O'zingizga qaytyapsiz, o'zingizni anglayapsiz, o'zingizni his qilyapsiz. Chunki biz ko'pincha, bilasizmi, ko'pincha o'zimizga xiyonat qilib yashaymiz asosan. O'zimizga xiyonat qilamiz. Odamlarni xafa qilib qo'ymaydi, o'zimizga xiyonat qilamiz. Odamlarning qalbini og'ritib qo'ymaydi, o'zimizga xiyonat qilamiz. Odamlarga yaxshi ko'rinish uchun o'zimizga xiyonat qilamiz. Juda ham ko'p joylarda o'zimizga xiyonat qilamiz, qizlarjonlar. Unda qayerga boray? Usmonova yiqilayman. Unda qayerga boray? Nima savolingizga tushunmadim, go'zalim. Nomer bera olasizmi? Qani aytasizmi? Mana shu kanalimizda adminimizning nimalari bor, silkalari bor. O'sha yoqqa kirib, savollaringizni hammasini bering. Yoki Azizichka, aloqaga chiqing. Usmonova yiqilaymagan. Tak, ovoz yo'qmi? Ovoz yo'qmi? Qarzdorlik va og'riqlardan polniy chiqish. Faqat menga hayot qiziqarsizdek, baribir o'lamiz degan fikrlar keladi har kuni. Dilfuz, sizdanmi bu narsa? Qarzdorlik va krizlardan polniy chiqdim. Faqat menga hayot qiziqarsizdek, baribir o'lamiz degan fikrlar keladi har kuni. Dilfuza, siz diagnostikaga yoziling menga. Ha, bolaligimni quchoqlab yig'ladim. Молодец, go'zalim, zo'r narsa bu narsa. Otasizlik bu ham menimcha travma. Otasizlik bu travma emas. Agar travma desangiz, travma bo'ladi. Travma emas otasizlik. Смотря siz qanaqa munosabat qilgansiz shu otasizligingizga. Ana o'shanga bog'liq. Mana ikkita holat bitta oilada ikkita odam bilan bir xil holat bo'ladi. Mana deylik, bir xil holat ikkita odam bilan, ikkita farzand bilan bitta oilada bo'ladi. O'sha ikkita farzand o'sha bir xil holatdan har xil narsa oladi. Har xil travma oladi.
Bittasi даже travma olmasligi ham mumkin. Bittasi travma olib chirparchin bo'lib ketadi, bittasi hech narsa bo'lmagandek hayotini yashab ketaveradi. Nimaga? O'sha holatda, o'sha bo'lgan sodir bo'lgan narsada siz qanaqa o'zingizga qaror qilganingiz muhim. Qanaqa qaror qilgansiz o'sha paytda, o'sha og'riqli joyda, sizni og'riqli joyingizda qanaqa qaror qilganingiz muhim o'sha yerda. Ana o'sha qilgan qaroringiz dastur yaratadi. Tushunasizmi? Tak. Hayotimga yana xuddi o'zimga o'xshagan inson keldi. Onam bilan problema bor. U kishini ham onasi xuddi shunday problema. Demak, sizda ajdodlarning nimasi bor? Karmasi bor. Karmasini ishlayapsiz ajdodlarni. Siz to'xtashingiz kerak emas. Ongli bo'lishingiz kerak, tafakkur qilishingiz kerak. Masalan, to'xtamasangiz, u yerda siz farzandlaringizga ham o'tadi. O'zi shu travmalar mana shu nimalar bor-ku. Hayotiy holatlar, hayotiy sinovlar ajdodlarning nimasidan ham kelishi mumkin-da, bizga gendan genga o'tib kelishi ham mumkin. Uni davolash uchun o'sha siz, например, siz ko'ryapsiz, siz kuzatyapsiz bu narsani, demak siz aynan siz uni davolashingiz kerak. Siz ongi yoqib o'sha narsani o'zgartirishingiz kerak, programmani. Boshqacha qilishingiz kerak. Tushunasizmi? Uning uchun ilm kerak, go'zalim, ilm. Go'zalim, o'zingiz aloqaga chiqing, ular meni eshityaptilarmi yo'qmi aniq bilmayman. Usmonova Iqlima. Mana shu guruhimizda Parij shahar ruhiy psixolog gruppasida adminimizning silkalari bor. Hayot admini degan. O'shanga o'zingiz aloqaga chiqing. Assalomu alaykum go'zalim. Savolim hozirda bir inson qarshimga chiqyapti, lekin dini boshqa, ammo juda ham mehribon inson. Shunga unga e'tiqodi boshqa ekanini aytib, rad etsam ham hammasini qabul qilaman desa ham nimagadir vijdonim, qalbim yo'l bermayapti. Man shunga bir sinovmi deb Allohdan faqat xayrlisini so'rayapman. Yana qanday anglash olsam bo'ladi? U inson yevropalik, nemis, ingliz tilida gaplashadi. Men bilan через Google Translate dan o'zbekcha gaplashyapti. Men o'zimni ustida ishlaganim sari Allohim menga sinov berdimi deb o'ylayapman go'zalim. Javob uchun rahmat. Judayam shipitilniy mavzu bu narsa. Judayam shipitilniy narsa bu narsa deylar. Mani o'zimni boshimdan o'tgan bu narsa. Shia insonga erga tegishimga sal qolgan. Mana lekin uyimdagilar qo'yishmagan, ruxsat berishmagan. Paytda yoshroq edim, ajrashgan edim, конечно. Ikkinchi erga tegishimdan oldin bo'lgan bu narsa. Shia bo'lgani uchun uyimdagilar menga ruxsat berishmagan. Va hozir shukr qilaman tegmaganimga. U ham xuddi shunaqa, juda ham mehribon, juda ham g'amxo'r, meni juda qattiq yaxshi ko'rardi, juda ham ko'p o'zgarishlar qilgan o'zini hayotida men uchun. Lekin shia bo'lgani uchun meni ota-onam berishga ruxsat berishmagan onam asosan ruxsat bermagan. Shundan erga tegmaganman, конечно, boshida ozgina onam bilan xafagarchilik bo'lgan, onamga qarshilik qilganman, urushganman, janjal qilganman, lekin keyinchalik hozirgi aqlim bilan aytaman, o'sha payt o'sha narsa to'g'ri bo'lgan ekan deyman. Yana bu narsa haqida o'ylab ko'ring. Albattaki bu narsa, men o'zim bu narsaga juda naqa qarayman, nima desam bo'ladi, men uchun bu narsa shaxsan men erga tegmasdim deb aytolmayman, lekin o'sha e'tiqoddaman. Boshqa dinni, boshqa din, hattoki boshqa, nafaqat boshqa din, boshqa shaxsan meni fikrim bu. Bu shaxsiy fikr. Bu narsaga siz qanaqa amal qilasiz, nima qilasiz? Bu o'zingizni holatingiz, o'zingizni eshiting, o'zingiz nima his qilasiz o'sha insonga, qanday nima deyapti, qalbi eshiting. Shaxsan men o'zim bilmadim, yana qo'rqaman даже gapirishga ham, zarikatsiya qilishga ham qo'rqaman deydi-ku. Men o'zimizni odamlardan xohlardim. O'zimizni, meni e'tiqodimni tushunadigan, meni mentalitetimni tushunadigan, meni naslimni, urf odatini tushunadigan insonga erga tegishni xohlardim. Bunisini dal shu o'zingiz bilasiz go'zalim. Nima deb javob berishni bilmayman bu narsaga to'g'risi. Tak, keyingi savol. Men birinchi sinfligimda avariya bo'lganman. Bu ham travmami. O'zimga hech nima qilmagan, turtib yuborgan. Qanchadir vaqt keyin sinfga kirib borganimda qizlardan biri sizni o'lib qoldi debmiz degan. Shunda xafa bo'lganman. Kichkina qizaloq edim. Shu holatga esimga kelib turadi. Esingizga kelib turadigan bo'lsa, demak qanaqadir qaror qilgansiz, qanaqadir travma olgansiz. Agar esingizga kelib turadigan bo'lsa, o'shani qayta yashashga
qilib ko'ring. O'sha tranzit meditatsiyaga o'tiring, chuqur nafas oling, o'sha holatga qayting. O'sha avariya bo'lgan holatingizga qayting. Avariya bo'lmaganday bo'ling. Avariya bo'lmaganday bo'ling. O'sha qiz gapirganda siz xafa bo'lmaganday bo'ling. Короче, ssenariyni o'zgartiring. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Menda ikkinchi turmushimda munosabatimiz yaxshi bo'lmadi, arazlab yo'q bo'lib ketadi, yana keladi, yana uzoqlashib ketadi, mas'uliyatni olgisi kelmaydi. To'g'ri gapingiz, o'zimdan voz kechib ketgandayman. O'zim ustimda ishlab, pul topaman tomondan ham muammolar, yetishmovchiliklar bo'ladi. Go'zalim, iltimos sizdan agar ilojingiz bo'lsa diagnostikaga yoziling. Feruza. Tak, Aziza Erkinova aloqada, Azizchik aloqada siz eshitdingiz anaqani? Boyagi qizimizni. Assalomu alaykum, Amina Bonu. Assalomu alaykum. Sizni rilslaringizni, darslaringizni ko'rsam, yashash osondek tuyuladi. Real hayotga qaytsam, qiynalaman. Onamni muhokama qilganimga, onamni hayotlari menga takrorlanadi. Onadan kechirim so'radim muhokama qilganim uchun, lekin vaziyatim o'zgarmadi. Onada siz ongingizdan kechirim so'ragansiz, lekin ongingizda, ongi ostingizda onangizga nisbatan qarshilik bor. O'sha qarshilikni o'zgartirishingiz kerak. Bunga ozgina vaqt kerak. Siz bitta borib onangizdan kechirim so'rasangiz, hayotingiz yo'q, o'zgarib qolmaydi. Ona bu og'ir narsa. Ota-ona qizlarjonlar hech qachon esingizdan chiqarmaydi. Ota-ona bu bizning negizimiz. Ota-ona bilan munosabatni yaxshilash sizning eng birinchi, eng asosiy maqsadlaringizdan bo'lishi kerak. Agar hayotingiz o'zgarishini xohlasangiz, agar hayotingizni o'zingiz xohlaganday boshqarishni xohlasangiz, birinchi navbatda ota-onadan boshlang. Ota-onani oldida biz kichkinamiz. Ming biza aqlliroq bo'laylik, ming biza ko'p ko'rganroq bo'laylik, ming bilmadim qanaqa bo'lmaylik, pulli bo'lmaylik, bular aqlli bo'lmaylik. Siz baribir ota-onangiz oldida kichkinasiz. Sizni ota-onangizni ichki dunyoyingizda даже ichki siz tilingizga chiqarmadingiz hali. Ichki holatingizda oyingizni muhokama qilish bormi? O'zingizni onangizdan ustun ko'rish bormi? Bilmayman, oyingizni qaysidir xarakterlarni yaxshi ko'rmaslik bormi? Bo'ldi, sizda dastur bor значит. Bor, 100% o'zgartirilishi kerak bo'lgan narsa bor sizda. Oyingizni, ota-onangizni qabul qilmaslik bo'lsa agar, hayotingizni o'zgartirish juda qiyin bo'ladi. Birinchi navbatda ota-onadan boshlash kerak. Manda 1,5-2 yil bir xil narsa aylanib kelaveradi ish bo'yicha. Xo'jayinim ishlari ham almashaveradi. Meniki ham shunaqa. Katta rejalar qila olmayapmiz. Go'zalim, iltimos sizga diagnostikaga yoziling. Diagnostikada ko'ramiz qaysi dastur asosida shu narsa bo'layotganini. Eringizda bo'lyaptimi bu narsa, sizda bo'lyaptimi? Muammo faqat kuzatuvchida bo'ladi. Kim kuzatayotgan bo'lsa, muammo o'shanda bo'ladi. Kim o'shandan ozorlanyapti, kim o'shandan sinalyapti, kim o'shandan og'riq olyapti, ana o'shanda bo'ladi muammo. Mani qizlarim ikkinchisi ham chet ellik erkakka beraman deydi. Qo'rqib ketaman. Mani hayotimni ko'rib qizlarim o'zbek erkagim degan fikr bor shekilli. O'sha fikrni o'zgartirish kerak. Qizlar. Da chet ellikka tegish bu yaxshi. Bu ham har bitta insonning o'zinicha qadriyati bor. Qadriyat degan narsa bor-da. Mana men boyaga qizimizga aytdim, men o'zimni qadriyatimdan kelib chiqqan holda men o'zimiznikiga tegish xohlayman dedim. O'zimni qadriyatimdan kelib chiqqan holda. Har bitta insonning o'zining qadriyati bor. Qadriyatiga mos narsa agar shu narsa bo'lsa, avvalo birinchi navbatda o'zbeklar yomon degan narsani ongdan chiqarish kerak qiz bolalarni. O'zbeklar juda ham yaxshi. Men juda ko'p atrofimda o'zbek erlar, o'rtoqlarim juda ham ko'p. Erlari zo'r juda ham. Любой иностранецdan zo'r erlari. O'zbeklar juda ham yaxshi xalq. O'zbeklar juda ham yaxshi er. Agar siz shu ustanovkani farzandingizni o'sha ong ostiga yoki ongiga singdira olsangiz, agar shunda ham sizni farzandingiz baribir chet ellikka turmushga chiqaman desa, bu uni qadriyati, buni siz o'zgartira olmaysiz. Qadriyatni o'zgartiraman degan insoningizni o'zini sindirib qo'yishingiz mumkin. Qadriyat bu muhim narsa, qizlarjonlar. Qadriyatga, o'zingiz qadriyatingizga qarang. Agar siz qadriyatingizda chet ellikka tegish normal narsa bo'lsa, agar siz qadriyatingiz dinga, bilmayman, urf-odatga bog'liq bo'lmasa, пожалуйста. Siz o'zingizni holatingizga qarang, nima xohlaysiz o'zingiz. Tak, Pari, mani mavzuyimga ovoz chiqmay qoldi. Go'zalim, nima savol bergandingiz, Dilbarxon? Men tepaga ovoz chiqa olmayman o'sha. O'zgartiring degan joyini eshitdim. Dilfuza, ota-onamni sayohatga Bokuga jo'natdim. Men klinika ochdim. Haftada hali ongim hayron, qayerdan keldi shuncha pul. Zo'r-ku Dilfuzichka.
Tak, Dila, juda to'g'ri, rahmat go'zalim, shunday o'zim bilan kelishib olyapman. Молодец, kelishing. Qizlarjonlar, hayotda juda ham muhim narsalardan bittasi bu o'zlik bilan kelishish. Ichki kurashlardan xalos bo'lish, ichki kurashlardan qutulish. Siz o'zingiz bilan kelishishni o'rganganingizda o'sha ongga aldash bor-ku, men ko'p aldash deb aytaman. Aslida ongga aldash kerak emas, ong bilan kelishishni o'rganish kerak. Ong bilan kelishishni o'rgangan odam hayotda ko'p narsani boshqara oladi. Ishoning. Bizani hamma narsadan, bizani ko'p narsadan cheklab turadigan narsa bizani ongimiz, bizani aqlliligimiz bor-ku, bizani aqlimiz bor-ku, o'sha aqlimiz bizani ko'p narsadan cheklab turadi. O'shanga o'zingiz bilan kelishishni, o'zingiz bilan kurashmaslikni o'rganish bu katta mahorat, bu san'at hisoblanadi. Tak, tez qotyapti. Yo'q, qotayotgani yo'q. Qotyaptimi qizlarjonlar? Tak. Aisha, men ham shunday savol bermoqchi edim. Javobini oldim, chunki men onamni muhokama qilganman. Faqat iltimos sizlardan, men onamni muhokama qildim. Men onam haqida yomon gap gapirdim. O'zingizlarga aybdorlik hissini olmanglar, iltimos. Bu siz uchun dars bo'ldi. Aybdor his qilmanglar bu narsa uchun hech qachon. Bu meni darsim va bu darsdan men bu nimadan men o'z darsimni oldim. Aybdorlik hissi bo'lmashi kerak. Aybdorlik hissidan juda ham ehtiyot bo'linglar. Aybdorlik hissi bormi, sразу kelishinglar, bahona topinglar. Bu aybdorlik hissi yo'lidagi bahona topinglar. Tak, bolalarimni ko'nglimdagidek tarbiyalay olmayapman. Uyimda tozalikni rosa harakat qilsam ham hech narsa qilmaydi, ruxsat bering. Kamilovna Nodira, ruxsat bering o'zingizga. Qanaqa bo'lsangiz shunaqa bo'lishga, dangasa bo'lishga, yomon ona bo'lishga, yomon uy bekasi bo'lishga ruxsat bering. Biz ruxsat berganimizdagina u holatlar davolanadi, u holatdan chiqib keta olamiz. Hozirgi holatimiz qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, o'zimiz o'sha holatda bo'lishga ruxsat berishni o'rganamiz. 23 yillik turmushim davomida kim hayotimga kirib kelgan inson borki, munosabatimiz yaxshi bo'lmadi. O'zimdan kechib hammani ko'nglini olishga harakat qildim, yaxshi bo'lmadi. Qaynonam, qaynotam, ovsinim, qaynim, ularni bolalari gaplashishmaydi, yomon ko'rishadi, doim jabrlangan pozitsiyasidaman. Go'zalim, diagnostikaga yoziling, aniqlaymiz. Hammasi o'zingizda ishoning. Siz o'zingizda muammo bor. Tak, Amina Bonu, hammanam o'tdim. Tak, savol shu yerga berildim. Savolinglar bo'lsa beringlar qizlarjonlar, savolinglar bo'lsa beringlar. Yana 10 daqiqa, 15 daqiqa savol javob bo'ladi. Keyin men sizga kurs haqida ozgina aytib beraman, kursi dasturlari haqida. Men juda ham g'azablaga berilib ketyapman. Hamma mendan uzoqlashgan farzandlarim ham. Ilm olyapman, o'zimni boshqara olmayapman. Farog'at, diagnostikaga yoziling. G'azab borku, bu eng kuchli dasturlar. Himoya dasturlari bular. Siz o'zingizni qaysidir dasturingizni g'azab orqali himoyalayapsiz. G'azab bu juda ham kuchli dastur. Yoziling diagnostikada aniqlaymiz g'azabingiz nimadan kelayotganini. Turmush o'rtoq bor, lekin ko'p yillar birga yashamaslik ham bu programma qizlarjonlar. Turmush o'rtoq bor, lekin ko'p yillar birga yashamaslik ham programma. Turmush o'rtog'im chet elda ishlaydi ko'p yillardan beri. Albatta bu programma. Biz bekordan bizani hayotimizga qanaqadir insonlarni, alqash insonlar, bilmayman, xarob pul topadigan insonlarni yoki chet elda yashaydigan, chet elda ishlaydigan insonlar, Rossiyaga ketgan, bilmayman, qaysidir joylarga ketgan insonlarni bekordan bekor tortmaydi. Bizani hayotimizga o'sha sinovlar bekordan bekor kelmaydi. Bizani hayotimizga hech qaysi sinov bekordan bekor kelmaydi, qizlar. Salomat bo'ling go'zalim, salomat bo'ling. Pari ustoz sizni qattiq quchoqlab gullar berishni necha oydan beri istayman. Inshaalloh Dilfuza qiz, inshaalloh nasib qiladi u kunlar ham. Xo'p bo'ladi, rahmat. Diagnostika necha so'm? Diagnostika narxi 550 ming so'm. Qizlar, nimaga ovoz chiqmayapti? Ovoz bor qizlarjonlar. Qizlarjonlar, boshqa savollar yo'qmi? Boshqa savollar bo'lmasa, men sizga kurs haqida ozgina aytib beraman. Kursimiz dasturimiz haqida ozgina aytib beraman sizga. Nima bo'ldi bizani dasturimizga? Qizjonim, mana hamma yaxshi eshityaptimi? Qizlarjonlar, ovozim bormi?
eshityapsiz demak. Okey. Tak. Savollar yo'qmi qizlar boshqa? Hamma savollarga javob oldimi? Bolalikdagi avariya, travmami degandim va sinfga kirganimda mani sizni o'lib qoldi deb eshitdik degan so'zni unda kichkina qizaloq edim. Birinchi sinfda o'qigan paytim. Da qiz da Dilbarxon, bu ham travma go'zalim. Bu ham travma. Afsuski. Biz aynan o'shanaqa joylarda, aynan esda qolgan joylarda, aynan to'g'ri ko'p travmalar esingizda qolmagan bo'lishi ham mumkin. Lekin aynan shunaqa joylarda o'zimizga qanaqadir qarorlar qilamizda. Aynan shunaqa joylarda qarorlar qilamiz o'zimizga. Pul yo'q, mehnat ko'p. Dasturingizga qarang, pulga bo'lgan munosabatda dasturingizga qarang, farog'at. Pul yo'q, mehnat ko'p. Dasturingizga qarang. Как назло, men o'zimning akkauntimga kira olmayapman. Alhamdulillah. Nimaga javob berdik bo'lsam, biz bolalikdagi jarohatlar haqida gaplashishni boshladik. Siz qaydasiz? Biz bolalikdagi jarohat haqida. Tak. Nimaga javob beri? Valiyeva Barno. Savolingizni ko'rmayapman. Havo kabi pul keladi. Mashallah, zo'r-ku. Ishlagim kelmaydi, charchadim. Charchoq ham bu dastur, qizlarjonlar. Charchoq, erinchoqlik, bularning hammasi dasturlar. Men onamman, otamdagi insonga ko'p keladi. Nega? Men otamdagi ummati Feruza tushunmadim savolingizga. Men ongimda onamman, xuddi. Ha. Chunki siz onangiz qattiqdir nima qilib qo'ygansizda, qabul qilib qo'ygansiz, qattiq muhokama qilgansiz. Qasddan qabul qilgansiz. Shu hisobga siz onangizga o'xshab ketaverasiz. O'zi biz hamma o'zimiz qabul qilmagan, muhokama qilgan joyimizda o'sha kimni muhokama qilishimizdan qat'iy nazarda o'sha narsaga o'xshab ketaveramiz. O'sha narsani o'zimizga kiyib olaveramiz. Tushunasizmi? Bu juda ham opasli narsa, mana shu muhokama qilish, kimdir qabul qila olmaslik, kimdir yomon deyish, kimdir o'ta kibr bor, o'ta juda ham har qanaqa narsalar bor. Qizjoylar o'ta juda ham jarayon ko'pda, mana misol uchun muhokama qilish, qabul qilmaslik bor-ku. O'ta bitta tam g'iybat bo'ldi-yu, или tam bilmayman qanaqadir gunoh bo'ldi-yu, o'ta juda ham har qanaqa jarayonlar ko'pda. Tak. Qayta yozib yuboring o'shani, Barno. Men tepaga chiqsam, hozir ves anaqa ketib qoladi. Qayta yozib yuboring savolingizni. Ko'z teyishi bor narsam, da, ko'z teyishi bor narsa, lekin siz ko'z teyishini qancha ko'p gapirsangiz, ko'z sizga ta'sir qiladi. Qanaqa ta'sir qiladi? Siz ko'z deysiz, anaqa deysiz, jodu deysiz, tam men jodu qilishda, meni issiq sovuq qilishda, menga ko'z tegdi deysiz. Har shunaqa deganingiz o'sha men sizga egregorlar haqida aytganman oldin. Egregor degan narsa bor. Har bitta narsani o'zini egregori bor, dinni egregori bor, joduni egregori bor, ko'zi egregori bor, parini egregori bor, tam telefonni, iPhone egregori bor. Hamma narsa islom dinini egregori alohida, tam xristianstvoni egregori alohida. Xuddi shunaqa ko'z va jodularni egregori bor. Siz har ko'z deganda menga ko'z tegdi deganingizda o'sha ko'z egregoriga siz energiya berasiz va u kattalashib sizni hayotingizga ta'sir qilishni boshlaydi. O'shanga ko'z tegdi degan narsalarni, jodu bor degan narsalarni, jodu qilishdi degan narsalarni, issiq sovuq qilishdi degan narsalarni unutamiz borligini. Xuddi qanaqangi shaytonni borligini unutganimiz kabi, u narsalarning borligini ham unutamiz. Okay? Diagnostika qizimiz juda yaxshi savol beribdi. Tursunova Zulfira. Kurs kimlar uchun? Diagnostikaga yoziling debsiz. Kursda ham shu anglashlarni olamizmi? Ya diagnostikada почти shu narsa, lekin diagnostikada siz travmalaringizni aniqlaysiz. Kursda siz
hayotingizni o'zgartirish qonuniyatlarini olasiz. Hayotingizni o'zgartirish ni etapma-etap o'rganasiz kursda. Diagnostikada siz o'zingizni, sizni hayotingizga ta'sir qilayotgan o'zingizni ichki programmalaringizni aniqlaymiz birgalikda. Gipnoz holatiga tushiramiz, yengil gipnoz holatiga tushiramiz va sizdagi o'sha sizni boshqaruvchi programmalarni aniqlaymiz. Bir xil narsa deyolmayman, ikkalasi juda har xil narsa. Diagnostikada biz to'g'ridan to'g'ri ongingizga kiramiz. Kursda men sizga etapma etap qanaqa qilib hayotni o'zgartirish mumkinligi haqida aytib berganman. Men sizga hozir ozgina nima haqida aytib bermoqchi edim, kursimiz, dasturimiz mavzulari haqida aytib bermoqchi edim, lekin juda anaqamni ocha olmayapman, Google'imni ocha olmayapman. O'shanga qisqagina aytib beraman qizlarjonlar. Birinchi kursimiz 9 ta bobdan iborat. 9 ta bobdan iborat 28 ta bor kursimizda. Standartniy paketda 4 ta yoki 6 ta holatga qarab primoy efir bo'ladi. VIP paketda har 2 haftada bir marta primoy efir bo'ladi. Undan tashqari bizda standartniy paketda kuratorimiz hamrohlik qiladi. Hamisha siz bilan birgalikda sizga yordam beradi, savollaringizga javob beradi. Hamroh prям aktivni, bu narsa просто tam savolingiz bo'lib qolganda tam javob beradi, yo'q, unaqa emas. Полностью siz bilan birgalikda yashaymiz o'sha 3 oy davomida. VIP tarifida men birga bo'laman siz bilan. Standart tarifda kuratorlarimiz birga bo'ladi. Albatta kuratorlarimiz men nazoratim ostida bo'ladi. Undan tashqari biz har qanaqa meditatsiyalar olasiz, meditatsiyalar bilan ishlaymiz, har qanaqa ta'kidlar bilan ishlaymiz, ta'kidlarimiz bor o'zimizda. Darslar unaqa ko'p emas, qizlarjonlar, qiladigan darslaringiz unaqa ko'p emas. Men sizdan ko'p narsa talab qilmayman. Bizda unaqa har kun mana narsalarni qayta yoz degan narsalar yo'q bizda. Biz bir marta niyatimizni aniqlaymiz va niyatimizga qarab yo'nalishni belgilaymiz va o'sha yo'nalish bo'yicha yurishni boshlaymiz. Maqsadlar bilan ishlashni o'rganamiz. Odatlar nimaligini anglaymiz, kvant sakrash nimaligini anglaymiz. Birinchi darsimizni birinchi bobida avvalo o'zimiz bilan tanishamiz, birgalikda hammamiz birgalikda tanishamiz. Ikkinchi bobidan hayotning borliqqa qonuniyatlari boshlanadi. Ikkinchi bob полностью qonuniyatlar haqida, borliq qanaqa qonuniyatlari bor. Qonuniyat juda ham muhim narsa. Qizlarjonlar, sizlar agar qonuniyatlarga rioya qilishni bilmasanglar, qanaqa qonuniyatlar borligini bilmasanglar, hayotda yashashinglar ham qiyin bo'ladi. To есть har bitta narsani o'zini qonuniyati bor. Misol uchun tokka ham o'zini qonuniyati bor, to'g'rimi? Har bitta maktabda o'zini qonuniyati bor, bog'chani o'zini qonuniyati bor, institutda o'zini qonuniyati bor, oilada o'zini qonuniyati bor, ichki qonuniyat. Borliqda ham shunaqa qonuniyatlar bor. O'sha qonuniyatlarni agar siz nimaligini bilmasangiz va ularga amal qilishni o'rganmasangiz, hayotingiz ham qiyinlashaveradi va kerak emas sinovlarga ham to'lib ketaveradi hayotingiz. Tushunasizmi? Keyingi bobimiz bizda undan tashqari bizda nima bor. Undan tashqari bizda odatlar bilan ishlash, odatlarni qanaqa shakllantirish, ularni qanaqa hayotimizga joriy qilish, qanaqa hayotimizga tatbiq qilish haqida o'rganamiz. Undan tashqari biz travmalar bilan ishlaymiz. Travmalar bilan qanaqa ishlash kerak, travmalarni qanaqa yo'q qilish mumkin, travmalarni qayerdan kirish kerak, qanaqa to'g'irlash kerak, travmalar bilan ishlaymiz. Undan tashqari biza 5-chi bobimiz yaratgan haqidagi bob bo'ladi. Yaratgan va men degan bobimiz bo'ladi. U yerda biza yaratgan kim, din nima, sehr nima, jodu nima, taqdir nima, sinov nima, tavakkal nima, niyat nima, orzu nima, maqsad nima, ularni hammasini o'rganamiz va ular bilan to'g'ri ishlashni o'rganamiz. Qanaqa niyat qilish kerak, qanaqa niyat qo'yish kerak, qanaqa maqsad qilish kerak, qanaqa o'zimizni kuzatishimiz kerak. Bularni hammasini biz kursda o'rganamiz. Undan keyingi 8-chi bobimiz energetika haqida. Energetika nima u, energiya nima u, qanaqa energiyadan foydalanish kerak, qaysi energiyaga kuch berish kerak, qaysi energiyadan foydalanish kerak, qanaqa egregorlar bor, egregor nima, shunga o'xshash hamma narsani o'rganamiz va o'sha bob o'zida biza avlod ajdod energiyasi nimaligini o'rganamiz, ajdod nima, avlod nima, ularga qanaqa kuch berish kerak, qanaqa kuch olish kerakligini o'rganamiz, bilamiz. Bu yerda bilasizmi nima? Siz asosan ma'lumot olasiz va o'sha olgan ma'lumotingizni hayotingizga qanaqa joriy qilishni o'rganasiz inshaalloh. Va oxirgi darsimiz men sizga 3 ta instrument beraman. Orzularga erishishning eng yaqin, eng tez usuli haqida sizga 3 ta instrument beraman. Va shu bilan kursimiz yakunlanadi. Kursimiz unaqa qiyin emas, lightda bo'ladi, hammasidan lightda bo'ladi. Har bitta darsimiz 20 minutdan 30 minutgacha, haftada 2 marta dars joylanadi. Bitta darsimiz 30 minut, 20 minut bo'ladi va u yerda ba'zi ko'rsatmalar bo'ladi, ko'rsatmalarni qilishingiz kerak bo'ladi. Xolos. Unaqa qiyin joyi yo'q. Da meditatsiyalar qilishingiz kerak, da amaliyotda qilishingiz kerak, lekin agar siz qilmasangiz hayotingiz ham o'zgarmaydi. Siz hayotingizni o'zgartirmoqchisiz, siz hayotingizni boshqarmoqchisiz, o'z qo'llaringizga olib hayotingizni boshqarmoqchisiz, lekin hech narsa qilmasdan o'tirib boshqarmoqchimisiz? Albatta qilasiz. Qilmasangiz hech narsa olmaysiz. Qancha qilsangiz shuncha olasiz.
Savollar? Bormi savollar? Kurs haqida savollar bormi, qizlarjonlar? Aql bilan nafs yonma-yon kelsa, qaysi birini tanlash kerak? Qalbni tanlash kerak. Qalb. Qalb nima deyapti? Hissiyot. Hissiyot nima deyapti? O'shani tanlash kerak. Birinchi o'chirib o'shani eshitish kerak. Nafsdan uzoq turing. Nafs bu bizani yondiradigan narsa, bizani kuydiradigan narsa. Nafsni harakat qilib bizani maqsadimiz o'zi kursimizda ham shu maqsad bor albatta. Nafsni yo'q qilish. Yo'q qilish nafs. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? O'zingizdan konsultatsiya olishni xohlardim. Keling, go'zalim, keling, niyat qiling, keladi. Tak, Barno, uy-joy to'g'ri to'g'rida qanday ishlasak bo'ladi? Bir hovlida ko'pchilik turamiz, 16 kishi. Oho, 16 kishi. Savol juda ajoyib bo'ldi. Nima savol? Savolingizni tushunmadim. O'zi birinchidan savolingizni tushunmadim. Barno. Uy-joy to'g'rimi? Qanday ishlasak bo'ladi? Bir hovlida ko'pchilik turamiz, 16 kishi. Savolingizni tushunmadim. Savolingiz nima? Doimiy aybdorlik, gunohkorlik hissi sababi nimada? Go'zalim, doimiy aybdorlik bu dastur bular, ishoning. Bu aybdorlik hissicha, bilasizmi, juda ham opasniy narsa-da, aybdorlik hissi. Aybdorlik hissi bormi? Demak, sizda qanaqadir katta dastur bor, qanaqadir katta programma bor. Konsultatsiyaga kelsangiz, diagnostikada aniqlashimiz mumkin nima programma borligini. Qizlar qaytib kelishgan erini tan ochishmaydi, qaynona bilan urushgan. Tushunmadim savolingizga. Barno, savollaringizni to'g'ri yozing, go'zalim. Gapirgan gapni inson hayotiga tortishi rostmi? 100% Nasiba Zafarovna. Gapirgan gapni inson hayotiga tortishi rostmi? 100%. So'zlar katta ahamiyatga egami? Albatta katta ahamiyatga ega. So'zlar bizning ongimizni o'zgartiradi. Ong o'zgarsa, u ongdagi o'zgarish qalbga to'yib, bizning ong ostimizga boradi. Ong osti o'zgargandan keyin bizning hayotimizga ta'sir qilishni boshlaydi. So'z juda quvvatli narsa, qizlarjonlar. So'z juda ham quvvatli narsa. Gapirayotgan gapingizga ehtiyot bo'ling, gapirayotgan so'zlaringizga ahamiyatli bo'ling. Kurs mazza, arziydi o'qishga, o'zimni topib berdi. Kurs hayotni anglab ko'rsa. Rahmat kattakon dirpizachka. Qizlarjonlar, yana savollar bo'lmasa xayrlashamiz. Bizda soat уже 11:30 bo'ldi. Men ozgina o'zimni sezvasiz shekilli, o'zingiz ham уже anaqa yo'q energiya. Bizda 11:30 bo'ldi o'sha soat. Da kursi VIP'da o'zim полностью o'zim boshqaraman, o'zim yuritaman, o'zim hamrohlik qilaman sizga. Kelinglar qizlarjonlar. Mazza qilamiz. Xudo xohlasa kurs boshlangandan keyin men hamma fokusimni kursga qarataman inshaalloh. Savollar bormi qizlarjonlar? Inshaalloh. Niyat bo'lsa hamma narsa bo'ladi. Eng muhimi siz niyat qiling, niyatingizga yarasha albatta beradi. Va ruxsat bering. Tashakkurlar go'zalim. Ilmiy ziyoda bo'lsin deb yozibdilar Ozoda. Men hozir Dila. Siz hozir qayerdasiz? Men Kambodjadaman qizlarjonlar, o'qishga kelganman. Ishlashga kelganman. Barno, siz qarang Barno, ha mayli tushuntira olmadim. Siz o'zingizni borliqqa tushuntirib bera olmasangiz, borliq ham sizni tushunmaydi go'zalim. Siz o'zingizni borliqqa namoyon qila olmasangiz, borliq ham sizni ko'rmaydi. Tushunasizmi? O'rganing tushuntirishni. O'rganing. Harakat qiling. Qo'lingizni tushirmang, ha mayli tushuntira olmadim deb. Qiling, bosing, harakat qiling, qo'ymang, erishmaguningizcha qo'ymang. Qizlarlar erishmaguningizcha qo'ymanglar, qo'yvormanglar. Ushagan joylarni changallanglar deydi-ku, qo'ymanglar. Hamma narsa o'zingizlarning qo'lingizda, ishoninglar. Hamma narsa o'zingizlarning qo'lingizda. Ishoning. Yo'q qizlarjonlar, dam olishdan hali kelganim yo'q. Men dam olishda emasman, o'qishga kelganman. Hali oy oxirigacha shu yerdaman. Balki keyingi oy boshlarida borarman. Hali aniq emas, holatga qarab. Lekin mazza qildim. Xayrlaringizga xizmat qilsin go'zalim. Zapis bo'ladimi? Bo'ladi zapis, faqat bilmayman operatorlarimiz qachon qo'yadi zapisni. Rahmat, kursga qo'shilaman. Kelinglar qizlarjonlar, kursimiz boshlanishiga 2 kun qoldi.
Faqat mani niyatim ilm olish. Faqat niyatingiz ilm olish bo'lmasin go'zalim, yashash ham bo'lsin. Yashashni unutib qo'ymanglar. Ilm olaman deb, o'rganaman deb, nimadirlarga erishaman deb, mashina olaman, uy olaman, u qilaman, bu qilaman, erishaman deb yashashni unutib qo'ymanglar. Yashaylik qizlarjon. Hozirgi lahzalardan, har bir lahzadan lazzatlanib yashashni o'rganglar. U ish qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, nima qilayotgan bo'lishingizdan qat'iy nazar, qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, o'sha joyingizdan lazzatlanib yashashni o'rganganingizgina sizni hayot lazzatlantiradi. Sizni hayot yana ham go'zalroq bo'ladi. Sizni hayot hayratlantiradi. Har bitta lahzaga, har bir как раз bu kursimimizdagi qizlarga aytdim. Har bitta lahzaga o'zingizga ruxsat beringlar quvonishga. Arzimagan narsaga voy deb kichkina qizcha quvonadi-ku, xuddi shunaqa quvonishga o'zingizga ruxsat beringlar, beringlar. Beringlar, o'sha yerdan boshlanadi. Ishoninglar, men o'zim bu narsani boshimdan o'tkazganman. Mo'jiza o'sha yerda boshlanadi. Siz hayotingizni har bitta lahzasidan quvonib, lazzatlanib yashashni boshlaganingizdagina boshlanadi mo'jiza. Shukur holatida bo'lganingizda boshlanadi. Bu ishoning, siz shukur holatiga tushmaguningizcha hayotingizda bir qadam siljomaysiz. Bir qadam siljomaysiz. Hech qachon unutmang, toki siz muammolaringiz ichida qovurilib yurasiz, toki muammolaringiz ichidan o'zingizni sug'urib ololmaysiz, hech narsa o'zgarmaydi qizlarjonlar. O'rgangan bo'lsangiz qo'lingizda, siz muammolarning ichidamisiz, bilmayman, qiling, meditatsiya qiling muammodan chiqishga, boshingizni tinchlantirishga, nafas mashqlarini qiling. Nafas mashqlari juda ham kuchli narsalar. Bizning ongimizni o'chiradigan eng quvvatli narsa bu nafas mashqlari. Qiling nafas mashqlarini, o'rganing nafas mashqlarini. YouTube'da tiqilayotibdi, qilaman desangiz, agar tiqilayotibdi, agar harakat qilaman desangiz, agar o'rganaman desangiz, agar hayotimni o'zgartiraman desangiz, informatsiya tiqilayotibdi, hamma yoqda bor. Har bitta qadamingizda kurs bor. Любой kurs foyda beradi hozir sizga. Любой kurs foyda beradi. Любой foyda beradi. Hamma psixologik kurslarda qanaqadir filosofiya bor, qanaqadir kuch bor, qanaqadir quvvat bor. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, siz hayotingizni o'zgartirib, жаловаться qilib yursangiz, yuraverasiz. Bo'ldi, qiling, fokusingizni muammolaringizga berishcha. Oling, yechimni qidiring, yechimni toping, yechimni qiling o'sha narsani. Qilgan odam oladi. Harakat qilgan odam erishadi. Harakat qilmagan odam bitta joyda mana shunaqa o'tirgancha, "Voy, men xohlayman, voy menga beringlar, voy men bitta nima qilishim kerak, menda mana bunaqa muammo bor, boshimda qarzlarim bor." O'tirsangiz o'tiraverasiz. Hech narsa o'zgarmaydi o'tirgan joyingizda. Qo'lingizga toping o'sha instrumentni toping, hayotingizni o'zgartirish uchun o'zingizga mos, yuragingiz jiz qilgan instrumentni toping va qo'llang. Ishlang o'zingiz bilan. Hayotingizni o'zgartirish haqiqatdan ham sizning qo'llaringizda. O'sha hayotni o'zgartirish mumkin bo'lgan instrumentni toping va qo'llang. Qachongacha yig'lab yuraverasiz? Muammoyim bor, men bundan qiynalyapman, bundan qiynalyapman, undan qiynalyapman, men bunaqa hayotim, men bunaqa. Qachongacha yurasiz? Qo'llang. Ishlang o'zingiz ustingizda. Javob bitta. Javob bitta har doim. Xohlaysanmi qil. Qilmayapsanmi demak xohlamayapsan. Bo'ldi, boshqa javob yo'q. Men o'zimga ruxsat bera olmayman. Endi so'rang o'zingizdan. O'zimga ruxsat berish uchun nima qilishim kerak? So'rang o'zingizdan, ongingizga jo'nating shu zaprosni. Ong javob beradi. Ruxsat berishni, o'zimga ruxsat berishni o'rganishim uchun nima qilishim kerak? So'rang, o'zingizdan so'rang. Javob men bitta. Bizning hamma savollarimizga javob mashitda. Qila olmayapsizmi o'zingizga? Javob kelmayaptimi? Kurs oling biron xil. Farqi yo'q. Men sizga aynan meni kursimni oling deyotganim yo'q. Любой kurs oling. Hozir hamma kurslar, hamma psixologik kurslar o'zlikka qaytish haqida, o'zlikka anglash, o'zlikka tushunish haqida. Jiz qilganini toping, oling. Amina Bonu yo'q, adminni o'zlari yozmaydilar. Siz yozasiz adminga. Adminga siz yozasiz. Kanalimizda adminning nimalari bor. To'g'risi ham de, Dilfuza, to'g'risi ham haqiqatdan ham shunaqa, chunki bizda men o'zim psixologiya bilan ishlashni boshlaganimga
Instagram ochiq turish, Instagram yuritishni boshlaganimga ko'p bo'lmadi. Lekin shu ozginagina qancha bo'ldi? 1 yil bo'ldi. Shu kichkinagina tajribam ichida ko'pchilik holatlar bilan yuzlashdim. Ko'pchilik faqat muammosini gapirishdan u yoqqa o'tmaydi, o'tkisi kelmaydi, o'zini o'tkisi kelmaydi. Yoqadi o'sha muammo. O'sha muammoda qovurilib yurish ko'pchilikka yoqadi. O'zi anglamaydi shu narsani. Tushunasizmi? Men o'sha xulosaga aniq kelib bo'lganman. O'zi hayotim davomida ham ko'rganman shunaqa odamlarni. Muammosi bo'lmasa o'ziga muammo yaratadigan odamlarni ko'rganman. Va anaqa ochganimdan keyin Instagram yuritishni boshlaganimdan keyin aniq amin bo'ldim. Ko'pchilikka o'sha muammo yoqadi, chunki ular jertva pozitsiyasida. O'sha jertva pozitsiyasidagi insonlar o'zi ham bilmaydi o'ziga muammo yoqishini, chunki ular kuchni o'sha yerdan oladi. Tushunasizmi? Ishoning, juda ham ko'p unaqa oranglarda. Juda ham ko'plar shunaqa. O'sha muammoy bor. Hammani atrofdagilarning ham hayotini zaharlab yuradi. Tushunasizmi? Xohlayapsizmi, muammo bormi? Xohlayapsizmi hal qilishni? Oling kurs, o'qing. Javob bitta faqat. Oling, o'qing. Haqiqatdan ham o'zgartirish xohlasangiz, oling. Nima u? 880 ming so'm, 1 million 200 ming so'm. Nima u? Siz 1 million 200 ming so'mga hayotingizni o'zgartirishni sotib olyapsiz. Mendan skidka so'rayapsiz. Men sizni qoralayotganim yo'q, men sizni muhokama qilayotganim yo'q. Men unaqa narsalardan davno uzoqlashib ketganman. Siz o'zingizdan so'rang o'sha narsani. Siz haqiqatdan ham muammoingizni hal qilishni xohlaysizmi? Haqiqatdan ham hayotingizni o'zgartirib, boshqa pog'onaga chiqib, hayotda boshqa shoxalarini ko'rishni xohlaysizmi? O'zingizdan so'rang va javobingizni eshiting qanaqaligini. Siz o'sha orzu qilgan hayotga erishganingizda siz qanaqa bo'lasiz? O'zingizdan so'rab ko'ringchi. Qo'rqmaysizmi o'sha holatdan? O'zingizdan so'rab ko'ringchi. O'shanda bilasiz javobni. Siz misol uchun 50 ming dollar pul olmoqchisiz, ishlamoqchisiz. 50 ming dollar pulingiz bo'lishni xohlaysiz, yoki 50 million pulingiz bo'lishni xohlaysiz deylik. Qani menga aytingchi, 50 millioningiz bo'lganda qanaqa bo'lasiz? Kim bo'lasiz? Nima bo'lasiz? Qanaqa xarakteringiz bo'ladi? Qanaqa inson bo'lasiz? Ana o'sha yerda javob keladi. Har kuni sport bilan shug'ullanaman deb nafas mashqi qilmayman. Farog'at gapingizga tushunmadim. Kurs narxi haqida ma'lumot bering. Kursning narxi standartni paket 1 million 200 so'm. VIP paketimiz narxi necha pul edi? VIP paketimiz narxini bilmayman. 3 million 200 midi, 3 million 800 midi shunaqa. Shunday har kuni sport bilan bor unaqa odamlar biz ekanmiz yeydi. Bizani u insonlar nima qiladi? O'sha mana jabrlanuvchi pozitsiyasidagi o'sha faqat dardini aytib yuradigan insonlar, dardini hal qilishni xohlamaydigan insonlar boshqa insonlarga dardini aytib, o'sha insonlarning energiyasidan oziqlanadi. O'shanga toksichni insonlardan uzoq turing. Eshitmang, hadeb dardini aytadigan odamlarni. Eshitmang. Tushunasizmi? Bugun как раз onam bilan gaplashdim. Siz jonli efir boshlashdan oldin onam bilan gaplashdim. Onam duo qildilar menga. Ozgina temadan anaqa qildim. Hozir nimagadir o'sha esimga tushib qoldi. Sizga aytib o'tib o'shani onam duo qildilar. Robbim seni balo qazolardan, yomon ko'zlardan asrasin. Seni hozir ko'pchilik kuzatyapti, ko'z tegyapti, unaqa deb oyim o'sha balo qazolardan asrasin Allohim Robbim deb duo qildilar. Qilmanglar qizlarjonlar bunaqa duolarni. Qilmanglar. Allohim meni balo qazolardan asragin. Meni panohingda asragin. Qilmanglar qizlarjonlar shu. Nimagadir shu hozir hayolimga keldi bilmayman. Bunaqa duolarni qilmanglar. O'zgartiringlar u duolarni boshqa narsaga. Hamisha qo'llab-quvvatlagin. Meni yaxshiliklaringga yo'naltirgin. Zachем sizlarga negativga kuch berish? Zachем sizlarga negativga quvvat berish aytinglar menga? Zachем? Aytinglar menga. Men ko'p eshitaman shunaqa duolar haqida. Ko'pchilikdan eshitaman shunaqa duolar haqida. Albatta onamlarga bu narsani o'rgatib onamlarga bu narsani singdirolmayman, chunki onam mendan aqlli, mendan ko'p narsani biladi onamlar. Lekin bu narsa ham nima sababdan bo'lgan? Bu narsa o'sha informatsiya kamligidan bo'lgan. Ularning davrida bunaqa informatsiyalar yo'q.
Hozirgi bor informatsiyalar yo'q. Tushunasizmi? Ularni qadriyati boshqacha, onamlarni qadriyati. Lekin siz qilmang shu narsani. Hech qachon unaqa duolar qilmang. Duolar har doim pozitivda bo'lishi kerak. Pozitiv narsa haqida so'ranglar. Duolaringizda har doim pozitiv so'zlar bo'lsin. Faqat pozitiv so'zlar bo'lsin. Sizni har bitta so'zingiz, og'zingizdan chiqayotgan so'z pozitivga yo'naltirilsin. Yaxshi so'zlarga yo'naltirilsin. Yomon so'zlarni olib tashlanglar, leksikoningizdan yo'q qilib tashlanglar yomon so'zlarni. Qizlarjonlar, tugatamiz. Bizda уже soat 1:30 bo'ldi. Menga ruxsat. Qizlarjonlar, sizlardan iltimos qilaman. Dars haqimizdagi, kurs haqimizdagi, to есть mana shu hozirgi efirimiz haqidagi nimalar bilan fikringiz bilan bo'lishinglar menga juda ham qiziq. Sizga qanaqa bo'ldi? Nima oldingiz? Nima yangi narsa oldingiz? Yoqdimi, yoqmadimi? Albatta yozib qoldiring kommentariyada. Men sizni kommentariyalaringizni o'qib, sizni holatingizni o'qib, anglab, tushunib, men ham xursand bo'laman. Men ham ilhomlanaman, men ham quvvat olaman. Ijozat bering, men ham quvvat olay sizdan ozgina. Xo'pmi? Savollaringiz bo'lsa, bemalol yana kommentariyada qoldirsangiz, savol javob berish kerak bo'lsa javob beraman. Xo'pmi? Hammaga paka-paka, sevdim. Meni qo'llab-quvvatlab turinglar. Menga juda ham kerak bu narsa. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Paka-paka.